5-chi masala yechimida agar bir jinsidan narvon bilan devor pol orasidagi ishqanish koeffitsienti ham devor ham pol orasidagi ishqanish koeffitsienti μ'ga teng bo'lsa, narvonni gorizont bilan qanday eng kichik alfa burchak ostida devorga tirab qo'yish mumkin degan masala. Bu vertikal, bu ise horizontal devor. Horizontal devor. Şu devorlar gibi narvon ne demek? Horizont plan kanday alfa burçak ostida tirab qo'yish mumkin. Endi bu holatda vertikal ve horizontal kuchlarni belgilab chiqamiz. Birinchi holatda demak, narvonning pastki uchining yerga ta'sir kuchi, yerning esa narvonga nisbatan yo'naltirilgan yuqoriga ta'sir kuchi mavjud. Bu kuchni N1 deb belgilab qo'yamiz. N1 yuqori uchi bilan ham devorni bosyapti, devor ham uning yuqori uchiga N2 kuch bilan bosayotgan bo'lsin. Endi shu holatda agar noto'g'ri tirab qo'ydigan bo'lsak, narvon shoyib ketishi ma'lum, ya'ni shoyib ketadi. O'ng tarafga ag'anab ketishi mumkin. O'ng tarafga ag'anab ketishi mumkin bo'ladigan bo'lsa, demak, ishqalanish kuchi orqaga ta'sir qiladi. Ya'ni u ishqalanish kuchi orqaga, ya'ni bu tarafga ta'sir qiladi. Demak, bu F ishqalanish 1 ga teng. F ishqalanish 1. Endi agar haqiqatdan ham shoyib pastga tushib ketadigan bo'lsa, pastga tushib ketsa, mana bu uch ham pastga tushish kerak. Pastga tushayotgan, demak, F ishqalanish kuchi esa yuqoriga bo'ladi. F ishqalanish 2, demak, yuqoriga bo'lar ekan. Yuqoriga F ishqalanish 2. Endi uning og'irlik kuchi esa vertikal pastga MJ. Shu holatda F ishqalanish 2 kuchimiz μN2 ga teng, F ishqalanish 1imiz esa μN1 ga tengligi ma'lum. Endi mana shu nuqtaga nisbatan momentlaylik. Xohlagan nuqtaga nisbatan momentlashimiz mumkin aslida. Farazlaylik shu nuqtaga nisbatan momentni. Bu nuqtaga nisbatan momentlaydigan bo'lsak, u holatda N1 va F ishqalanish 1 kuchlarini hisobga olmasagan bo'ladi, sababi ularning yelkasi 0 ga teng. N1 va F ishqalanish 1 0 ga teng, demak, yelkalari. Demak, bizda faqat MJ kuch bor, N2 kuch bor va F ishqalanish 2 kuchlari bor. Ularning momentlarini ko'rib chiqaylik. Endi butun bir narvonning uzunligini L deb oladigan bo'lsak, narvon yarimning uzunligi L taqsim 2 ga teng. Uning yelkasi esa L taqsim 2 kosinus alfa ga teng. Demak, MJ L taqsim 2 kosinus alfa. MJ L taqsim 2 kosinus alfa. Ya'ni MJ kuch ko'paygan kosinus alfa ko'paytirilgan L taqsim 2, ya'ni MJ kuchning momenti sos yelkasiga qarama-qarshi. Endi N2 kuch mana shunday ketganligi uchun uning yelkasi mana shunga teng bo'ladi. Mana shu uzunlik kuchga perpendikulyar. Demak, uning yelkasi L taqsim 2 emas, L sinus alfa, demak. Mana bu uzunlikka teng. Demak, L sinus alfa. Demak, bu teng bo'ladi. N2 kuchning momenti sos yelkasi bo'ylab yo'nalgan. Demak, MJ ning momentiga teskari yo'nalgan. N2 ko'paytirilgan L ko'paytirilgan sinus alfa. Plus F ishqalanish 2 kuchimiz bor. Albatta, vertikal yuqori yo'nalganligi uchun, demak, u ham sos yelkasi bo'ylab yo'nalgan ta'sir etuvchi momenti bor. Uning yelkasi esa, demak, mana bu uzunlik. Bu uzunligimiz esa L kosinus alfaga teng. Demak, F ishqalanish 2 ko'paytirilgan L kosinus alfa. Endi MJ taqsim 2 ko'paytirilgan kosinus alfa, L lar qisqarib ketadi albatta. N2 ko'paytirilgan sinus alfa plus F ishqalanish 2 ning o'rniga esa μN2
ko'paytirilgan f ish ko'paytirilgan kosinus alfa bo'lar ekan. Endi qisqarib ketdi. Endi bu yerda n2 bilan mjning bog'lanishi kerak. N2 bilan mjning bog'lanishi qanday bo'ladi degan bo'lsak, n2 bu tarafga qaragan bo'lsa, h qanish bu tarafga qaragan, mjga qanday bog'laymiz degan bo'lsak, hozir gorizontal va vertikal kuchlarni o'zaro bog'lab chiqaylik. Gorizontal kuchlar chap tarafga yo'nalgan gorizontal kuch h qanish 1. F h qanish 1. Çap tarafı yönelgen gorizontal kuş. Çap tarafı yönelgen başka gorizontal kuş yok. Fakat yine on tarafı yönelgen en iki reaksiya kuşu var. Şimdi vertikal kuşlar. Vertikal paskı yönelgen mg kuşu var. Başka vertikal paskı yönelgen kuşu yok. Vertikal yukarı yönelgen kuşlardan ise en bir ve f ışkınanış iki kuşları var. En bir ve f ışkınanış iki kuşları var. Bizge f ışkınanış bir küçümüz mana f ışkınanış bir küçümüz mu n bir yetin ve bu n2 yetin iken demek n birning o'rniga n2 taksım mu'nu koyuşumuz mümkün demek n birning o'rniga n2 taksım mu'nu plus f ışkınanış 2'nin o'rniga ise mu n 2'ni koyuşumuz mümkün. Demek, n2'ni çıkarıp olaydıken bulsak, 1 plus mu kvadrat taksın mu kvadamız bizge n2 ve mg'ni bog'lashga imkon berarken, demek n2 teng bo'larken, mu mg bo'lingan 1 plus mu kvadratga. N2'ni olib kelib qo'ydigan bo'lsak, endi demek, n2'ning o'rniga qo'yamiz. Mu mg taksın 1 plus mu kvadrat. Ko'paytirilgan demek sinus alfa plus mu kosinus alfa. Bu yerda mg'lar qisqarib ketishligidan 1 plus mu kvadrat taksın 2 teng bo'lar ekan tangens alfa mu pastga tushadi albatta. Tangens kosinusni bu tarafga tushirib oldik. Tangens alfa plus mu ga. Yoki bu yerdan tangens alfamiz teng bo'lar ekan 1 plus mu kvadrat taksim 2 dan mu minus mu ga. Endi bu demak 1 minus mu kvadrat taksim 2 dan mu ga teng bo'lar ekan. Ya'ni bu C javob bo'lar ekan. Xo'p, shu bilan 11-chi onlayn olimpiada masalalarining 5-ala masalasini ham yechim qilib tugatdik. Xo'p. Yechimlarda qanaqadir kamchilik kuzatilgan bo'lsa, bizga ma'lumot berishingizni so'rab qolamiz. Bundan albatta xursand bo'lamiz. Bog'lanish uchun bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Munosabat uchun tashakkur. Katta rahmat.